Bilasizlar, jiyanlarim anchadan beri Qalam Uz platformasida shug'ullanadi va men sizlarga bu haqda avval ham ko'p marta aytganman. Bugun menga Qalam Uz jamoasi yaxshigina taklif bilan chiqishdi. Diqqat bilan eshitinglar. Qalam Uz platformasida o'zi farzandingiz matematikani onlayn o'rganadi va har kuni dars qilish evaziga 2000 so'mdan keshbek yig'ib borishi mumkin. Bu keshbeklarni bir oyda to'plasa, yaxshigina pul bo'ladi va o'zi xohlagan narsani o'zi sotib olishi mumkin bilimi evaziga. Qalam Uz platformasida farzandingiz har kuni yarim soat, bir soatgacha o'zi xohlagan paytda kirib, darsini qilib ketishi mumkin bo'ladi va mentorlar tarafidan farzandingiz doimiy nazoratda bo'ladi. Agar dars qilish esidan chiqib qoladigan bo'lsa, mentorlar o'zlari telefon qilib, buni eslatadi. Platformadagi darsliklar bolaga tushunarli va qiziqarli qilib tayyorlangan. Mabodo tushunishga qiynalsa, video darsliklar ham bor. Farzandingiz bu yerda mazza qilib shug'ullanadi.